Tak, qadrli kuzatuvchilar, men sizlarga yana bitta narsani ko'rsataman. Bu bemorimiz bizga 4 kun oldin kelganlar. Men bularni qo'yganman. Istoriyaga men bularni qo'yganimdan keyin ko'p kommentariyalar bo'ldi. Mana o'zim ham ko'rdim, o'qib ko'rdim. Stilist, parikmaxir qizlarimiz, shunaqa mutaxassislar menga har xil narsalar yozibdi. Bo'lar bo'lmas narsalarni men tushuntirib qo'ymoqchiman. Yaxshi deb eshitib olinglar. Tushunmasalaring yozmanglar. Agar yana ham tushunmasanglar, kelinglar, men tushuntirib qo'yaman. Значит, bular uzoq muddat davomida kapsula qo'yib yurgan va buning natijasida kapsula qo'yishda sochlari juda ham tarang tortilgan. Tarang tortilish hisobiga kelachakka sohasida chandiqli alopetsiya paydo bo'lgan. Chandiqli alopetsiyani buni lecheniya qilib bo'lmaydi. Buni faqat soch ekish bilan vassanovit qilish mumkin. Lecheniya u o'choqlida, diffuzlida, androgenida bo'ladi. Uni ham hozir ko'rsataman, bemorlarning birin-ketin hammasini ko'rsataman. Tak, endi bularda traksiya nima degani? Doimiy ravishda sochlarga shu kapsula ham bu og'ir narsa bo'lsa kerak. Kapsula ham bu menimcha bu bor sochni o'ziga taqilsa kerak. Bu sochni taqishdan oldin menimcha bu tortilsa kerak. Xudo biladi, men ko'rmaganman. Buni bilaman. Shunaqa metodlar, bu kapsulaning ham har xili bor. Har xil qiladigan mutaxassislar bo'lsa kerak. Uni ham hamma 5 qo'l barobar emas. Bu kapsulani vaqti-vaqtida menimcha yechib tursa, unga ham uxod bersa, parvarish bersa, balkim yaxshi bo'lar. Uni ham men o'zim ko'rmaganman, bilmayman, lekin shunaqa deb o'ylayman. No, imенно shuni uzoq vaqt taqish natijasida traksiya kelib chiqadi. Ya'ni doimiy yallig'lanishni hisobiga, sochni ildizlarida yallig'lanishni hisobiga vaqt o'tishi bilan chandiqlar paydo bo'ladi. Bu chandiq fibroz to'qimalar paydo bo'ladi. Bu fibroz to'qima bo'lgandan keyin bu yerdagi sochlar o'tdan chiqmaydi. Bu hech qanaqa ichki organ kasalliklari, asabidan, gijasidan, boshqasidan, traksiyani sababi boshqa. Uni aralashtirmaydi. Tushunmasanglar gapirmaydi. Aynan mana hozir o'zlari shu haqida mana qisqacha gapirib beradi. Men bularni men majburan olib kelmaganman, o'zlari kelganlar. Shu muammo bilan men ko'rganimda chandiqni ko'rganman, shuning uchun bularga soch ekishga qaror qildik. Oldimizga ketishimdan oldin 6 kurs lecheniya davolandim. Soch bo'yicha kosmetologlarga borib davolandim. Bo'lmadi, foydasi bo'lmadi, chiqmadi. Sizni ko'rib keldim. Rostdan 10 yillar kapsulada, narashkada, kapsulani yechgan vaqtim narashka taqib yurganman, narashkani yechgan vaqtim kapsula taqib yurganman. Qisqasi, sochim tortilib mana shu ahvolga keldi. O'shaning uchun stilistlar bor, parikmaxirlar bor. To'g'ri, ularning biznesini qaysidir ma'noda aniq qilishi mumkin, ular yomon ko'rishi mumkin, lekin achchiq haqiqat rostdan soch yulingan, qanday ma'noda kapsulada tortilib, mana kapsula narashkada yulingan soch qaytib chiqmaydi. Chunki men lecheniya oldim, baribir chiqmadi. O'shaning uchun kapsulani ham juda ham zo'r deb maqtamayman. Chunki kapsulani yechgan vaqtimda sochim mana bu changagandek bo'lib qolardi. Uzun kalta bo'lib, tomiriga yetmas uzilib ketardi. Uzun kalta bo'lib. O'shaning uchun normal sochimni ham buzib qo'ydim. Kapsula narashka. O'shaning uchun taqish kerak, lekin bir oyda qanaqadir bir muhim tadbirlarda, to'ylarda, qanaqadir bir yaxshi bo'ladi, bunaqa ko'ngilochar davralarda vaqtinchalik 10 yillar, 20 yillar yoki 7-8 yillar emas, bir oyda bir taqib srazu men o'ylayman, odam o'zini sochiga yurgan yaxshi. Endi biz mana go'zallik qurbonlik talab qiladiganmiz, go'zal bo'laman deb mana shu ahvolga keltirib qo'ymaylik. Yana o'zlaridan eshitdik. Shuning uchun mana bu narsani qo'yishimga yana ataylab, men hech kimni bir biznesiga, boshqasiga, qilgan ishiga aralashaman, ko'rsataman, bundoq qilib beraman degan ma'no yo'q. Men yana bir marta aytaman, ayollarni umuman sochini, boshqasini, u stilistlarning ishini men tushunmayman ham, bilmayman ham. Lekin fakt что именно shu narsadan traksionniy alopetsiya kelib chiqishi, bu fanda ham isbotlangan. Bor shunaqa statiyalar bor shunaqa tekshiruvlar bor. Kстати, mana 30-apreldan 3-maygacha men master klass o'tkazyapman. Shunda 2 kunlik tema, butun ko'p davlatlardan keladi. 2 kunlik tema aynan
chandiqli soch to'kilishi bo'yicha shu chandiqlining bitta formasi traksion oladi. Ana o'sha bo'yicha gaplashamiz. Shunda ham qo'yaman sizlarga, hali ko'rsatib beraman sabablari, traksion sabablari. Rahmat.